Assalomu alaykum. Tomoz aka, shumsaga. Shu aka bilan yo'lga chiqdik. Konsertimiz olib ketyapmiz. Piterda bo'rilar. Многопрофильный клиник остался. Да. Бельморе. И услуга вообще арзон. Кесарь, мама, салам, гелем, а инди снял. Я. Юрек, так и мамоля, там есть. Да, грыжа. Я, собственно, бипшки, где я добро, укол умирает. Sağolun, böyle yaptı mı? Evet, yasın. Kanay, bitir. Zor. Yoktur, genç şakarınızdan bittası. Kanay, işte, üçte en yakış kurgan şakarlarından bittası. Necinci Mart gelişiz, Peter'ge? Ben yapamıyorum. Beşinci Mart'ı mı bulganım? Kâme'de beşinci, altıncı Mart'ı bulsa gerek. Da. Bugün konsert. İnşallah. Kuda oğlası. Kuda oğlası. Ne ağzın. Müslahak'a bile yolu çıktık. Bu kuvvetle yarım saat 40 minut içeri uç konserti başlayalımız. Kuda oğlası. Düzle, kuzatıyla. Konsertinizi alıp et yapıyoruz, oz borup. Ama aslında içiden oz güne büsem, kürsatçıya hareket kalama. Lekin konsert çıkarı oruç yok. Prosto proces. Ozu yangini mi böyle adı mı? Yangi programı mı? Yok. Ha, şu bu ülke, yangi program. Bugün bu ülke. Zor. Kapıyor. Tak şu konserti aldı görüşeceğimiz düzle. Demek o konserini zalıya kırdık. Uç şuna yapacağım. Olta evrelik ürünü yaptı. Oldu geldi hamalekin. Oldu geldi. Oldu ben bilip çıkama. Oldu aytan bilip çıkama. Böyle oldu bilip çıkama. Vay da bir de canım yol karı. Böyle kırgızer ile. Ha kırgızer ile. Yaxshi misiz? Qani azi. Balkonni qo'yib yuboraylikmi? Balkon da pusqay. Patvetga qo'yam. Zo'ya qalas. Yaxshi. Zavolyaptimi? Kelyapsan sekin. Mana, ребята, balkon, mana lestnitsa chatga. У кого балкон, ребята, по лестнице поднимаемся, она. Salam aleyküm abi. Salam aleyküm. Yaxşısınız. Yaxşısınız. Abro degan bola keldi mi? Abro. Xorazmdan. Sizga yanka yaqinda. Bunga gap. Ha, salom ayting. Mahallasidan Sanjar degan bola. Salom aka. Qarasho. Zo'r. Yaşımız, salam aleyküm. Sami первый подписчик, Рустам Рахмонов, очень хороший у него. Да, да. Здравствуйте. Здравствуйте. Салам алейкум. Салам алейкум. Яшымыз, сларыз. Рахмат, өзчі. Салам алейкум, брат. Яшымыз. Gabo, salam aleykum. Gabo, salam aleykum. Gabo, salam aleykum. Gabo, salam aleykum.
sizlarga omad aka. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xullas, hamma kirdi pastga. Peter'de böyle aradı. Yaşınızı, sizleriz. Sağ olun. Böyle yaptım. Kayfiyatlı. Sağ olun. Tam şu yerinde. Klas hamanı bugün yıkıladık on gün yıkandı. Şu... O kadar böyle değil mi? Ha, şu kemazı yıkılmayımız da şuna kay. Ve okubat. Ve okubat. Sizler böyle yaptın mı? Ha, ha. Yaşınızı. Sağ olun. İşte ne? Dvijmiş, kişmiş, kete yaptın mı? Kete yoktu ya. Yapıyorum. Oyla bile mi özünüz mü? Evet. Tıp atalım. Ben? Tam oluştuk. Sağ olun. Nasılsınız ki? Konsept boşlarında yürüyorum. Birlikte çok güzel. Aktif konsept. Aktif konsept. Hemen de böyleyiz. Kendi yolunuza koymuyor dediğiniz için siz çelet biz değişmiyor. Gerçekten bütün köpeklerinize. Hamasını kürsat olmadı çünkü yeni programı Avro Kabul Mosul'u kürsatmazdıydı. Takşto şimdi yeni programı açısa kürsatı. Takşto interesi. Bak şey bomboyu katı labor. Görüş gerek abi zaten. Odam köp gidiyor. Dur dur leke. Maza kaldı. Buna da pek bana koyar ya müzikana. Yine dolaşı yıkılarımız. Yıkılayın nasip et. Yüzüge ikiyordu. Bizim anayeli salonumuz. Rakset yıkılarsız koytaktaki en güzel kuruluşu yıkıp oradı deken umuttamız. Değil mi? Peter dayıyor musunuz? Benim en sevimli şakarlarımdan biri Sankt Petersburg'dan Moskva'daki milyon muhlislerine alaykümselam. Moskva'da tüm kutsal salon yuvalayan Sankt Petersburg. Yine dostluklarımız. Zor zor. Yaşu Ozgi Has. Hoşne. Salamlar. Dostlar, konser Ama gaz salomu aleyküm. Demek dostlar, barbir biz hamamız bir ıssık joğumuz. Qayrimiz oğriydi, qayrimizdir, atkası koladı. Şunun için dostlar, maslaki Sankt Peterburg şahıdı. Şurubakan tavsiye kılama. Salomu aleyküm. Aga yaxşımısınız? Mena oğluyuz ama. Oz biz mnaga profilini klinikastamız. Şurubakanı yonudu. Stomatologiya. Joylaşka. Klinika haqida batafsil ma'lumot bermoqchimanda. Rossiyaga kelgan yurtdoshlarimiz baribir ruslarning klinikasiga borishga qanaqadir tortinadi. Til bilmaslik. Tildan deydi, dokument so'raydi, nima deydi. Ko'p masalada. Shuning uchun sizni tavsiya qilish uchun keldim. Bu klinikada qanaqangi kasalliklarga davo topishadi? Birinchi shular haqida bir sanab o'tsangiz. Yana bir marta assalomu alaykum hammaga. Demak, biz Arstental Metropolis Leninada joylashganmiz, Komissar Semirdonov dom oldida. Ikkita yonma-yon klinikamiz bor. Bittasi stomatologik sentr, ikkinchisi mudoga profilli meditsinskiy sentr. Demak, stomatologiya hammaga taalluqli. Demak, tish borasida nimaiki bo'lsa, hammasini qilib o'ramiz. Hammasini. Hammasini. Operatsiya, shu dunyoda hozir eng yangi so'z stomatologiya bo'yicha eshitgan bo'lsa, shu Arstentalda bor. Bor. Da. Tushunarli. Mloga profilida bu yerda ko'p tarmoqli klinika, demak bu yerda o'zimizni muhojirlarga ne to'lka, mesni xalqqa ham shu xizmat ko'rsatib kelyapmiz. Terapiya bo'yicha oshqozon chak kasalliklari, shamollash, gripp bo'lsa, masalan, hozir uje sezonli kasalliklar boshlanyapti, bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Ko'pchilik mana strokada ishlaydi, beli og'riydi, belini shamollatib qo'yadi. Menga o'xshab. Belim og'riyapti. Shuning uchun shu yerdami o'zi? Nevrolog vrachimiz bor, bu yerda fizioterapiya qiladi, massaj qiladi, точно massajlar bor.
fiziki şunaqa masajları bor, bemor. Hijamacı, hijama. Hijamayan bor. Hijamayan bor. Da, hijamayan bor. Nu hijamani bu yerda oldin vrach ko'rigidan bo'lib, o'tgandan keyin terapevt kardiologdan o'tgandan keyin hijama qilinadi. Chunki o'ziga yarasha pokazaniyasi bor-da. Tushunarli. To'rgigan fat. Da, endi bizda ko'pchilik bor-ku, men hijama qilib turishim kerak, borib qilishim kerak. U salgina noto'g'ri narsa, oldin vrach ko'rigiga kelish kerak. Vrach spesialist ko'rgandan keyin mumkinmi, mumkin emasmi? Aytadi-da. Ha, agar hijama bilan shu ish bitadigan bo'lsa, bizda bor hijama, hamma narsa bor. Sunnat qilishchi. Sunnat qilish ham bor. Ginekolog vrachimiz bor, androlog vrachimiz bor, urolog vrachimiz bor. Demak, bemol bepushtlik bilan shug'ullanadi. Ayollarimiz, singillarimiz, opalarimiz bemol murojaat qilsa bo'ladi. Bepushtlik bilan deganingiz, mana masalan, hozirgi kunda rivojlangan eko deydi, ha, kimda farzand bo'lmasa eko qilinadi. Ekoni ham qilasizlarmi? Qanday bo'ladi? Eko bizda yo'q. Bizda shu ekogacha bo'ladigan hamma narsani tashxislarini polnisda podgotovka qilib tayyorlab berishadi. Ha, demak, polnit tayyorlab, tekshirib, hammasini bilib, keyin o'zingizlar naprayt qilasizlar-da. Endi hamma vaqtdan bu eko qilinish kerak degan narsa yo'q-da. Oldin yaxshi tekshirishda o'zi tabiiy holat bilan ham bo'lishi mumkin, farzand. Ha, tushunarli. Tushunarli. O'shaning uchun uni urolog, androlog, ginekolog birgalikda ko'riladi. Bu yerda detskiy pediatrimiz bor. Tug'ilgandan to 18 yoshgacha chaqaloqlarni ham, yosh kattalarni ham bemalol olib kelsa bo'ladi. Ko'pchilikda qarang, yana muammo. Mana shu yerda homilador bo'lib qolishadi. Misol, keyin aytadiki, "Shu O'zbekistonga ketish kerak. Shu O'zbekistonda tug'amiz" deb. Lekin ko'p planlar to'g'ri kelmaydi-da shunga. Misol, Rossiyada ham qolib tug'sa bo'ladi. Mana shu haqida ham o'zgina aytib o'tsangiz. Chunki bu yerda asosiy sababi nima uchun unday deb o'ylashadi? Bu yerda dokumentim yo'q deydi, registratsiyam yo'q deydi. Qayerga uchotga qo'yaman deydi. Chunki endi biz kelajak farzandlar, endi sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi. O'shaning uchun bu tomonlarni o'ylashi tabiiy holat. O'shaning uchun ko'p joylarda uchotga olmaydi. Uchotga olsa ham faqat dokumentatsiya qiladi. Realni farzand bilan onani sog'lig'iga uncha qiziqishmaydi. Bizda u tomonlari ham hamma tomonni ko'rib chiqilgan. Demak, polnisda uchotga olamiz. O'sha homiladorlik paytidan to tug'ilgancha bizda uchotda turishadi. Tug'ilgandan keyin pediatr vrachimizga o'tkazamiz, to katta bo'lgancha qarashadi. Ha, mana masalan qarangda, farzandga homilador bo'ldi, lekin hujjati yo'q ayol kishini. Unda nima qilinadi? Baribir uchotga olinadi. Baribir olasizlar. Baribir uchotga olinish kerak, chunki u Rossiya territoriyasida, shu yerda dokumenti bormi, yo'qmi, qanday kirib kelgan, baribir u shu yerda-ku. Biz uni uchotga olishimiz kerak. И тug'ruq paytida bu yerda o'sha hujjat bilan bemalol tug'ruqqa borsa bo'laveradi. Ha, tug'sa bo'laveradi. Hujjat bo'lmasa ham-da, muammosiz. Ha, tushunarli. Yana nima masaladi? Masalan, oyoq sinishi, ko'zga bir bolgarka nima kirib ketishi, strokada ko'riladi. Strokada o'sha musulmonlar endi o'zimizni yurtdoshlar o'zini ehtiyot qilishmaydi, texnika bezopasnostiga ehtiyot qilishmaydi. Ko'zlariga o'sha chaqlangan paytlari bolgarka toshlari kirib ketishadi ko'p holatda yoki yiqilib tushishadi. Albatta o'zlarini ehtiyot qilishsin. Birinchi navbatda, bemol kelsa bo'ladi. Vrachlarimiz bor. U hamma narsasi yechim bor. Bu yerda quloq, tomoq masalan, shu masalalarda bemol lor bo'limimiz bor. Vrachimiz quloq, burun, tomoq, shamollashlar, yo'talishlar, bronxdagi o'zgarishlar, ichki organizmdagi oshqozon, gastrit, yazva, hamma kasalliklar bo'yicha bemol kelsa bo'ladi. Bemol hamma savolga javob topadi. Yaqinda yana masalan hozir bugun vrachlarimiz bilan inshaalloh tanishtirib o'tamiz. Yangi bo'limlar ochilgan bizda flebologiya bo'limi. Bu kasalliklar asosan ayol kishilarda. Mana bu oyoqdagi varikozlar deyiladi-ku, tomirlarda katta-katta chiqib ketishlar. Shu holatlar bo'yicha bemalol murojaat qilish mumkin. U kishi ham obshiy xirurg, hozir o'zlari ham tushuntirishadi. Obshiy xirurg ham flebolog. Bu yerda hamma operatsiyalar o'sha tomirlar bo'yicha, varikozlar bo'yicha hamma operatsiyalar qilinadi arsentalda. Undan tashqari plastistik xirurgiya, travmatologiya. Plastistik xirurgiyaga to'xtalsak, nima ish qilinadi plastistik xirurgiya? Plastistik xirurgiya endi bu kichik klinikamiz. Endi o'shaning uchun o'ziga yarasha standartlari bor. Plastistik xirurgiya faqat yuz bilan hozir ishlaydi. Ha, faqat yuz bilan. Ha, faqat yuz bilan ishlaydi. Bu yuzda ham vabshe ko'p narsasi bor ekan. Nima qiladi yuzda masalan? Qovog'ini tortadi, peshonasini to'g'rilaydi, labini kattartiradi, bo'ynini balamularini oladi. Ko'p narsa. Ha, yo'q-ku? Ha, nefroplastika deymanmi? Turlari ham bor, operatsiya turlari ham bir 100 ga yaqin ekan. Aha. Hammasi qilinadi-da? Hammasi qilinadi hozir. Mana blefroplastika, verxnaya, nijnaya, kruговая, otopластика, подтяжка лица, липосакция, подбородка. А, подбородка. Бор, nima degan? Brow lifting, brow lifting. А. Bullhorn, вообще не понимаю, бла. Короче.
Короче, пластический хирург, врачымыз дем, хазыр консул Алексейдә булабыз. Оз кирип, врачлар белән һәм гаплашсак, видео кылсак бөләләрме, торыпты? Толык мәгълүмат. Инде меннән күрә улар. Ха, янада батафсыл мәгълүмат бирешәде. Демак, мутахассислар каердан? Канака мутахассислар? Хәммәсе сертифицированы, дипломированы 100%. Чөнки şu narsaga e'tibor berishini o'zimizning muhojirlarda iltimos qilardimki. Bu yerga hamma ishlagani kelgan. To'g'ri. Arzonda oshig'i ko'p bo'ladi dedi. O'shaning uchun sifatli joyga ham arzon ham sifatli bo'lish kerak. Arsentaldagi 100% ishlaydiganlar hammasi o'qigan, institutni bitirgan, ordinaturani bitirgan, sertifikatlari bor. Shu yerda o'qib bitirishgan. Bemalol xohlagan joyiga yozib, masalan, prosta vrach haqida ma'lumot olsa bo'ladi. Bo'ladi. O'zini o'qisa bo'ladi. Bu vrach haqiqatan, masalan, bu vrachlarimiz ham, filibolog vrachlarimiz ham ne to'liq bizda ishlashadi. Plastik xirurglarimiz ne to'liq bizda ishlashadi, boshqa kliniklarda ham ishlashadi. O'zlari hammasi yaxshi. Bu komanda juda ham kuchli komanda. Chunki yaxshi klinika bo'lish uchun faqat bitta kuchli vrach kamlik qiladi. Bu atrofimizdagi da hammamiz kuchli bo'lishimiz kerak. O'shaning uchun vrachlar haqida bemalol ma'lumot olaversa bo'laveradi. Bo'ldi. Hozir do'stlar bo'lsam kiramiz, bitta-bitta vrachlar bilan suhbat qilamiz. O'ylaymanki, sizlarga obязательно bu narsa qiziq bo'ladi. Iloji boricha ushbu videoga bittadan layk, kommentariya va kasal do'stlaringizga yuborib qo'yinglar mana shu videoni. Ketdik, rahmat. Ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimi sohbat? Sizlaringiz sog'lar, kayfiyatlar. Klinika haqida ma'lumot bersangiz, masalan, qanday obslujivanie, masalan, davolashi? Zo'r. Klinika vobshe gap yo'q. Men chiriz-chiriz keldim. Vobshe vrach idealen tak prosto. И кызла. Зорга келдим, нормально чыгып отурбу? Неман давалады? Кайсы направленияда? А, хирургический. Хирургический. Хамасы яхшы өттүмү? Вообще зор. И арзон. Вообще арзон экен. Реально, потому что мен тез-тез мен учриман. Лекин русский клиникаларга бүгүн таптым. И услуга вообще арзон. Мен бирөө мага угорить этип турганлар. Йо, йо, мага просто сүрөп анда. Йо, йо, угорить. Мен өзүм фикирим айтышым керек, ко, туура? Конечно. Врачлар идеальный. Дым яхшы. Кесәлеге келдик, мен чыгып кетет ке кушык, ну, вообще, ну. Да. Зор. Шок. Огыркнам сезмейсең. Дым зор. Келиңләр. Демәк, тәсия кыласыз. Вообще. Һәммәгә тәсия кыламан. Ha, eşiler dostlar. Vraçlarım, kızlarım, muamele ideal. Prosta gap yok. Hemen teklif kılama şöyle gelişlere. Sokayıp bundan, peki. Ha, Allah geçiyor. Bundan arzan yok. Yok ha, dostlar. Patamuşta ben Rusya'da 20 yıl böyle yaşayayım. Bileme kaysını. Ну, бир самый дешевый. Ну, при этом и, качество... И аккуратно, в первую очередь, аккуратно. Тазалик идеально. Вообще, чистота. И кызларым, hemen arsa как положено. Сла ойлама өзбекләр ну так. Көпләр өзбекләрне ну диде. Яхшы мәсә булды, ләкин вообще даже русский клиникадан да яхшы икән. Мен дөресен айтам. Рахмат. Сифаты арзан. Ага. Тазалыгы, врач идеально просто һәм врачлар. Муамиласы кәсәлекен унут бәрәс. Кире киләсдә. Я. Вообще шух, вообще зур. Юк. Рахмат. Келиңләр. Һәммә нәрсә бар. Xorazm. Xorazm, Urganchdan. Men ham birinchi marta kelib, hozir hayron qoldim mini yerni ko'rib. Endi pastani kelasiz. Конечно. Yo'q, men kasal bo'lmag'iman, lekin men endi hamma predlagat etaman, to'sh to zo'r yer ekan, moyaqdi. Yo'qdi, sog'. Vobshe yo'q qoldi, to'g'risi. Shunaqa. Rahmat, to'g'ri. Hammaga sog'lik. Rahmat. Hammaga omad. Doktor Rahmat. Vaqtingizga sog' bo'ling. Ha. Kesel bulmasam ama gelemeyin de sizin yanınıza. Zor eken doktor. Gitesin gelmeydi. Kesel bulmasam ama gelip gitemeyin. Sen kadar momladı. Momla yakışı mısa bu. Konyaşına. Öyle keçe vardı mı? Doğrusunu aytama. Keçe skori bilen gittim. Aha. Az vıraç aittir. Saat 1'de vardım. Saat 4 geçip nerede durdum? Kalidora. Oturgana cıva yok. Ha. Sastanyem o için fakir bulan. Vapşe sastanyem o kadar. Turup bilmeseydim. Менден кийинкилерни кабул этип турттулар, мени кабул кылмайапты. Кабул кылмайапты. Ки уже очередь келди, барды, киргенден кийин шуни грубый сөйлөтүп турттү. Адам орнуна көрмөдү мен. Мен ам шаттым, урушуштумдан, шу агырык менен ташап чыгып кеттим. Там бирни таптым. Эм мен сүрүштүп башадыма, бирни таптым, жокту. Аллага шүгүр. Камас жакшы. Конечно, кирдим, никакой очередь демедиле. Сразу кабул этип, красиво сөйлөп. Hem de nasıl akuratlı çöp ki. Bazı yine Huda geçti.
Hamasi yaxşı? Ketyap. Otday bölüb deyin. Hazır pişkin gəlirəm. Ya soğayıb ketin. Yaxşı. Sağ bolinglər. Salamat bolinglər. Assalamu alaykum. Salam olsun. Sağ olun. Yaxşı olsun. Sağ olun. Yaşınızsız. Tariz. Sağ olun. Gandrol. Aha. Aziz Ali Şerovic. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yaşınızsız. Здравствуйте, Яна Петровна. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yaşınızsız. Sağ olun. Assalamu alaykum. Sağ olun. Yaşınızsız. Sağ olun. Böyle yaptınız. Kayfiyatlı. Vraçımız Sanjar Asgharjanovich. Arzdental многопрофильный клиниканы главный врач. Aha, главврач. Да. Merhaba. Sertifikatlı ama sizki. Da. Ha? Yamma şirdikəs sertifikatlar. Nu, ayrımlar sığmagan joy bolmagan üçün. Öz haqqınızda məlumat verin. Mən Sanjar Asgharjanovich Nizamov. Birinci mütəxəssisliyim boyunca Samarqandda Dövlət Tibbiyot İnstitutunu bitirgəmən, vrac obshchiy praktiki. Keyin bir də Rusiyada Meshnikov Universitetdə oşa terapiya, kardiologiya yönərçiləri boyunca, UZI ultratovuş tekşirulları boyunca, allergologiya yönərçiləri boyunca. Əsasən müraciət qılayotgan bemorlar mən şu içki azo kasalliklari, yəni ürəkdəki muammolar, davleniya, hər xil ürəkdəki özgərişlər nafas olish a'zolari, ya'ni quloq, tomoq, burun shomollashlari, gaymoritlar deymiz, sinusitlar shunaqa. Nafas olish a'zolaridan o'pkadagi shomollashlar, bronxitlar, astmalar, hozirgi kunda ham, keyin bahorda ham mana obostreniya bo'ladi sezoni. Oshqozon ichak sistemasi kasalliklari, jigar, buyraklar kasalliklari, jigarlarda mana eng ko'p uchraydigan hozir virusli kasalliklar, gepatitlar haddan ziyod ko'p juda ham. Va ichak kasalliklari ham shunda ich qotish bilan, ich ketish bilan bog'liq muammolar juda ko'pchilikda uchraydi, chunki ovqatlanish hammada tartibsiz. I teridagi har xil toshmalar bilan juda ko'p murojaat bo'ladi. Nu Rossiya territoriyasida bilasiz, hasharotlar masalasi, uyda ham juda ham ko'p bunaqa masalalar. Çünkü allergiyalar, k сожалению, juda ham ko'p bunaqa holatlar ham. Demak, shuncha kasalliklarni, demak, murojaat qilsa bo'ladi. Endi mana qarayindimmi? Masalan, hozir videoni ko'rdim, lekin ichimda qayerimdadir nimadir og'riyapti, lekin men bilmayman. Oshqozon bo'lishi mumkin, buyrak bo'lishi mumkin. Nu ichim og'riyapti-da, misol. Bunaqa vaziyatda qanday bo'ladi? Bu juda oson. Bunaqa holatlarda diagnoz qo'yishda eng elementarni UZI tekshiruv bo'ladi. Ya'ni och qorinda kelinsa, UZI qilganda o'sha ovqat hazm qilishda ishtirok etayotgan qorin bo'shlig'i a'zolari, jigar, buyraklar ko'riladi, ya'ni o't, o't yo'llari, taloq, oshqozon usti bezi ko'riladi. Agar ushbu organlarda hech qanaqa patologiya topilmasa, qon bilan axlat analizi. Axlatda o'sha bizga ichaklarda eng kerakli bo'lgan yallig'lanishlar, ya'ni shomollashlar deymiz-ku, shunaqa muammolarni har xil parazitlar, ya'ni ichak qurtlar, gijjalar deydi, hamma har xil shunaqa narsalar yoki o'sha ichaklarda bizaga keraksiz bo'lgan bakteriyalarni, disbakteriozlar deymiz, disbiozlar, shunaqa narsalarning ko'paygan-ko'paymaganligini oddiy 400-500 rubllik axlat analizidan ko'rib, tekshirib, to'g'ri diagnoz qo'yib, to'g'ri davolash mumkin bo'ladi. Aha. Endi yana shu yerda bir savol, endi hozir ko'pchilikda uchraydigan narsa bu davleniya. Da. Ha, misol, nu, havoni nimasiga baribir davleniya chiqadi. Mana masalan kimdir davleniyasi bor. Unda qanday qilinadi? Shunday, bu к сожалению, bu kasallik ham juda yoshari boryapti. 2016-yil shu o'qish tugatib ishim boshlagan bo'lsam, o'rtacha mana qancha 8 yil ichida faqat 40 dan keyin ko'rardik. Hozir, da, hozir к сожалению, 30 yoshda ham juda ko'p yetarlicha bemorlar. Dori masallarida ham 30 yoshda ham majbur bo'lyapmiz, постоянный o'sha davleniyani tushiruvchi dori preparatlariga o'tkazib, o'sha dorilar bilan kontrol qilib yurishga. Asosan bunga sababchi mana shu noto'g'ri hayot tarzi, ovqatlanish noto'g'riligi, zararli odatlar, sigaret, spirtli ichimliklar, nos va hokazo, energetiklardan ko'p foydalanish. Uni tekshirish juda oson. Bemor o'sish shikoyatlari bilan kelganda qon bosimi ikkita qo'lda ham o'lchanadi. Ikkita qo'lda ham o'sha 140 ga 90 da vrach huzurida ziyod ko'rilgan bo'lsa, o'sha uji qo'yiladi va tekshiruvlar qilinadi. Sababi nimadan kelib chiqyapti? Ba'zi holatlarda o'sha sababi topiladi, o'sha kasallik davolanadi, davleniya yo'q, yo'qoldi. Ba'zi holatda lekin sababi topilmaydi, bunaqa holatlar ham bor, o'sha sababi noma'lum bo'lgan gipertenziya qo'yib, unda ham davolashga to'g'ri keladi, shunday holatlar bor. 2020-yil COVID bo'ldi-ku. Da. O'shandan keyingi o'zgarishlar qanday bemorlarda? Mana bu yangi kasalliklar bor-ku, ya'ni yangi emas. Hozir siz aytadigan 45 yoshdan keyin uchraydigan kasalliklar yoshlarda ham uchrayapti. Da. Aynan emina to'g'ri aytyapsiz. COVID-dan keyin juda ko'p shunaqa holatlar uchrayapti. Oldin vrojib hech qachon oshqozon ichak sistemamda muammo bo'lmagan deydi. COVID bo'lib o'tdim 21-yilda, shundan beri oshqozondagi muammolardan qutula olmayman deydi. Bor shunaqa holatlar ham. Da, to'liq tekshiruvlar qilib, davolaganda o'sha to'g'ri diagnoz qo'yib davolaganda qutulib ketgan bemorlar ham bor. Xuddi shunday yurak qon tomir sistemasidan ham.
Hiç kaçan davleniyede muamma bulmagan. Yaşım 35'te. 2 yıl olun COVID bulu uttum. Şundan beri davleniye 140-90'dan paske düşmeydi. Hipastayan boş ağırıqla. Da, onda hep tekşiriladı. İşine karab leçeni kılınadı. Lekin, hakikaten hem koronavirüstü uşa asoratlar sıfatta şunaka bemurlayan bor. Kanaka asoratlar kaldırdı uşa COVID. Asosan kub hamada harqil bo'lgan da, hamada harqil da. Endi bu kishilarga statistika bor. Da, ko'proqi mana shu yurak qon tomir sistemasidan davleniya bilan bog'liq muammolar, keyin oshqozon-ichak sistemasidan o'sha jilovchno-kishechnik rastroystvo deymiz, doimiy qanaqadir og'riqlar, ovqat hazm qilish bilan bog'liq muammolar va undan ham ko'ra ko'proq birinchi o'ringa deb ayta olaman, nerv sistemasi bilan bog'liq mana bu panitskiy atakalar bilan vahimalar bilan, ichki xavotirlar bilan, shunaqa kasalliklar bilan COVID-dan keyin ko'pchilikda shunaqa muammolar paydo bo'lib qolgan. Endi xit bilish, tan bilishlar ular vaqtinchalik bo'lib turdi, kimlar 6 oy, kimlar 1 yil qiynaldi, lekin joyiga tushib ketdi. Tushunarli. Rahmat sizga. Biz boshqa mutaxassislar bilan ham gaplashsak, o'ylaymanki, maqsadga muvofiq bo'ladi, do'stlar. Sizlar esa bizlarni kuzatishda davom etinglar. Здравствуйте. Здравствуйте. Алексей Юрович. Приятно. Да. Как вам тут? Как вам тут? Лучше всего. Да? Он сюда ходит как в свой дом. Я сюда как домой хожу каждый день. Ага. Особенно как? Вот цена или как? Вот в чем преимущество? Преимущество чего? Ну, клиника. Клиники? От других. Шухроб Шуралевич очень, мне кажется, такой адекватный доктор. Ага. Который все время приглашает, все время помогает, делает скидки. То есть цена нормальна, адекватная? Ну, по сравнению с остальными клиниками лучше всех. Ага. А качество? Ну и качество тоже. Пока нареканий никаких нету. А чего лечитесь, если не секрет? Спина. Спина, ох. Да, грыжа. А, да? У меня тоже спина. Только у вас грыжа. Да, я и зубы лечу, ага. И грыжу лечу. Короче, все. Ну да. Капитально. Да. Возрастные изменения. Вам здоровья тогда. Да, спасибо большое. И вам спасибо. Угу. За то, что выбрали, да, нашего друга. Спасибо. Рахмат. Рахмат. Вот. Можно дальше лечиться. Салам алейкум. Салам алейкум. Яшынсыз. Старыз. Уролог андролог. Ага. Sertifikatlarsınız ki? Benim yakın. Öz hakkınızda malumuz benim. Kıyılarda okuyansız, mutakassızlığınız. Firuz Xayrullayevich Yasakov. Samarkand Medicina İnstitutu'nun tüketkenimiz. Kendi okuşumuz, devam ettirkenimiz Meşik Mündoğumdaki Severizavtni Medizinski Üniversitette. Şu yerde uca. Şu yerde. Hirurgiya boyunca internatura, urologiya boyunca ordinatura'nın tüketkenimiz. Kendi diagnostika sahasında uzi sertifikatı okuyanımız, ünyem okuşukamız. Diğer hamasi Meshnikovda va Pavlov institutlarda bo'lganda hamasi. Endi mana ko'pchilik hozir tushunmasligi mumkin-da. Androlog, urolog nima degani o'zi vobche? Urolog uro sidik, sidik hosil qilish tizimasini hamasi shuniga kirib ketadi. Masalan, sidik qopimi bilan bog'liq bo'lgan, sidik chiqarish kanali bilan bog'liq bo'lgan, sidik yo'llari, buyraklar bu ayollarga ham erkaklarga ham tegishli. Lekin aynan erkaklarga tegishli sohasi bor. Masalan, именно jinsiy sistemasini, ko'payish sistemasini yana chuqurroq o'rgatadigan. Masalan, penile urologiya deydi. Masalan, jinsiy organlarda uchraydigan juda kam uchraydigan kasalliklar bor. Masalan, Peyronin kasalligida jinsiy organ o'sha fibrozlanish hisobiga qishib ketadi. Yuqoriga, yonga, pastga bo'lishi mumkin. Daje shunday darajagacha boradi. Jinsiy aloqa qilishning imkoniyati qolmaydi. Masalan, mana shunaqangi sohalari yana ham uzkiroq. Yo'nalishlarini o'z ichiga oladi andrologiya sohasi. Asosan bepushtlikka ham ko'proq ukulon beradi. Urologiya hammasini o'z ichiga oladi. Masalan, urologiyada ko'pincha ayollar aytadi, "Men dedi, sich bilan bog'liq muammolarim bor, ginekologga borishim." Ve ko'pincha ginekologga boradi ve afsuski agar ginekolog grammatni bo'lmasa, mana shu sistit kasalliklarini surunkali formalarga o'tkazib qo'yish imkoniyatlari oshib ketyapti hozir. Chunki yer yuzidagi ayollarning deyarli teng yarimi sistit kasalligi bilan umri davomida hech bo'lmasa bir marta og'riydi. Va sistit kasalligi agar to'g'ri davolanmasa, o'sha kasal bo'lgan odamlarning 3dan 1 qismi surunkali ko'rishga o'tib qolishi mumkin. Bu degani, yer yuzidagi ayollarning 5tadan 6tadan 7tadan bittasida surunkali kechuvchi sistit kasalligi bo'lishi mumkin degan. Shuning uchun birinchi marta o'sha sistit kasalligi bo'lgan paytida
doğru diagnoz koyulup doğru davalanış gerek. Bu narsani ginekologlardan ko'proq o'sha urologlar amalga oshiradi. Çünkü sistit, sidi qopi bu urologik kasalliklar organ. Aha. Mana endi bu hech kim indimni dedi-ku mavzuda. Misol ko'pchilik uy oladi borishga. Nu kasal. Misol og'riydi yo boshqa bir toshqin toshchi mumkin yo boshqa nu ko'pchilik borolmaydi, uy oladi. Shu qanaqa maslahat berasiz, shu uy olmay doktorda olib kelish uchun. Endi men uyalish uyalmaslik haqida mutaxassis emasman. Chunki masalan uyalish uyalmas, lekin bitta narsada agar har qanday kasallikda, mana masalan eng biz dahshatli eshitiladigan rak kasalligini ham oldindan bilsa, o'sha boshlanish etaplarida bilinadigan bo'lsa, uni davolash mumkin. Uyalib yurib, masalan uy sharoitida qanaqadir videoni ko'rib, uy sharoitida qilib ko'rib, umuman to'g'ri kelmaydigan narsalarni qilib, agar uni surunkali ko'rishga o'tkazib qo'yib, yoki insonga zarar yetkazadigan narsalarni qilgandan ko'ra, uyalmasdan kelish kerak. Buning uchun sal ilm kerak deb o'ylayman o'zimcha. Ko'pchilik mana shu uyda ko'rib davolanish deysiz-ku, mana uyda ko'pchilik video ko'radi. Bu qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, nima deysiz shu haqida? Meni o'zim hisoblashim bo'yicha bu mutlaqo noto'g'ri. Hozirgi kunda men hech kimni tanqid qilmoqchi emasman. Jon sog bo'lsin, hamma mehnat qilyapti. Blogerlar ko'p chiqqan va blogerlar podpiska yig'ish maqsadida masalan uy sharoitida davolash. O'zbeklarga, o'zbeklar emas, butun hammaga ham balkim, faqat o'zbekda, o'zbek millatidan aytmang. Eshitganda bitta qaraydi, men uy sharoitida davolasam bo'lar ekan, doktorga bor, falon pul ketkizgandan ko'ra, davo uyda qilib ko'raman dedi. Va ko'pincha mana shunaqangi qilib kelayotgan kasallar bizga kelyapti-da. Men u blogerlarga lekin u blogerlarni yaxshilab eshitib ko'rsam, u blogerlar ham ozida aytayapti. Albatta vrach bilan maslahatlashing dedi. Lekin maslahatlashish maslahatlashmayapti-da xalq. Shu ba'zi paytlar shuni bo'layaptiki, umuman qilish kerak bo'lmagan, umuman boshqa diagnozlar yoki bo'lmasa bir yaqinda ham aytdim. 20 yoshli bola kelgan oldimga. Aka, menda jinsiy zaiflik dedi. Хорошо. Uylanganmisiz? Yo'q. Qizlarga borganmisiz? Yo'q. Bo'lmasa qanday jinsiy zaiflik? Siz nima uchun? Yoki umuman uyg'onmaydimi, turmaydimi? Yo'q, turadi, uyg'onadi, lekin men sezyapman jinsiy zaiflik. Siz nima uchun shunaqa deb o'ylayapsiz? Men videolar ko'rdim, men shunaqa. Videolarni ko'rib, o'zida shu nimalar deb o'ylash, bu ham xato. Balkim men o'ylamayman, aynan blogerlar vinovat. Bu yerda boyagi bolan o'zida ham muammo bor. Chunki ulon endi 21 asrga kelganmiz, his qilish kerak. Mana qarang-da, onlayn tarzda ham qabul qilish bormi? Masalan, ko'pchilik aytdim, kelishga, ko'rsatishga uy oladi-da. Telefonda gapirish osonroq, misol rasm yuborish yoki video yuborish osonroq. Bunaqa ham imkoniyatlar bormi? Bizda bu yo'lga qo'yilgan, masalan, Moskvadan yoki Ufadan biz bir qanchadan qancha onlayn konsultatsiyalar o'tkazdik. Imkoniyati bor. Bor. Tushunarli. Lekin har doim ham 100% emas. Shunaqa kasalliklar borki, uni imkoniyati yo'q. Kelmasa bo'lmaydi. Bemor kelish kerak shunday. Tushunarli. Lekin asosan qilish mumkin. Ko'p vaziyatlarda qanaqa masalalarda murojaat qilishadi odamlar? Ko'p eng ko'p uchraydigani menimcha o'sha infeksiyalar bo'lsa kerak. Infeksiyalar leviga yuradi. Xuddi shunday. Infeksiyalar bo'lsa. Chapga yurib. Keyin sig tosh kasalligiga juda ko'p uchrayapti hozirgi kunda. Yaxshilik maqsadi ko'p sunnatga kelishadi. Sunnat qilish kerak. Ha, sunnat ham o'z qilasiz-da? Sunnat qilamiz. Sunnat qanaqa qilinadi? Masalan, qarang-da, mana bizda vaqtda misol bo'g'ila shuna kesardi-yu, qora kuyib bostirib qo'yardi. Hozirgi kunda qanaqa qilinadi? Hozirgi kun endi bizda endi biz meditsina, bu yerda litsenziyali joy, bu yerda hamma narsa endi biz 21 asrga kirib kelgan. O'sha tibbiyotda standartlarga moslashtirib qilinish kerak. Bu yerda masalan kinchalik qonib qolmasligi yoki bo'lmasa shuni kasallar keladi. Yaqinda bitta kasal keldi, shuni kakraz aytib o'tishim kerak. Kasalda kasal deyishamiz bolachada tug'ma gipospadiya kasalligining galovchita forma, ya'ni jinsiy organ boshchasiga yaqin joyda aynan jinsiy organ boshchasining o'rtasini siz chiqarish kanali o'tish kerak. Lekin o'sha o'rtasidan ham sal pastroqdan o'tgan va buning oqibatida siz chiqarish o'sha galovkani o'rab turadigan tering osti qismi rivojlanmay qolgan. Uni aytgan, bu sunnat bo'lib tug'ilgan, buni kesish kerak emas. Lekin kesishdan maqsad nima? Galovkani yalang'ishlab,
uni atrofida yig'ilayotgan tuzlarni yoki o'sha boshqa suyuqliklarni o'sha to'plab qolmasligini oldini olish kerak. Ha. Lekin ustini qoplab turibdi. Lekin bu yerda o'sha kesayotgan odamni tajribasizligi deb o'yladim o'zimcha. Biz kesib berdik, xudoga shukr. Rasmlari bor, ba'zan shu keladi, bir rasmda ko'rsating imkon bo'lsa. Bu hurmatsizlik o'ylamang dedi. Biz de rasmlar olib qo'yganmiz, dop postli qilib. Endi buni internetga qo'yib bo'lmaydi, chunki o'zlaringiz bilasiz. Ha, mumkin emas. Sizlar zabayint qiladi. Agar atak murojaat qilsanglar, tashlab beradi WhatsApp, Telegramdan, to'g'rimi? Endi qarang, yana shunaqa gap bor-ku, sunnatni lazerda qiladi dedi, pichoqda qiladi dedi. Bu qanday farq qiladi? Bizda ham usul bor, ko'pincha xalq lazerda emas. Lazer bu energiya, xuddi elektr energiyaga o'xshagan yoki radiovolnaviy energiyalar bor, to'g'rimi? Kesishda biz asosiy e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu o'sha kesilgandan keyin ham chandiq hosil qilib, mana kuygan yaralar bor yoki yirtilgan yara bor yoki kesilgan yara bor, to'g'rimi? Mana shu ba'zan men ko'p joylarda qaradim, videolarni qo'yganda biz lazerda kesyapmiz deydi, lekin elektr bipolarni elektr nosh bilan kesadi. Shuni bizga keldi kasal. Kesganda kuygan yara hosil bo'lgan va strangulyatsiya dedi. Mana o'sha terining chandiqlanib qolish hisobiga, qattiq bo'lib qolish hisobiga o'sha galovkada muammolar paydo bo'lgan. Biz keyin o'sha aynan o'sha qismini kuygan joyini aylantirib o'berdik. Yana kesib, shunaqa betlari bo'ladi. Bizda hamma uslubiyalar bor. O'zlari kelsa, biz ko'rsatamiz, mana shu usullar va har birta uslubdan qancha bo'lishini oldin aytamiz. Biz ko'pincha nimani tarafdorimiz? Masalan, ko'pincha shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, kelayotganda og'riqsizlantiruvchi preparatlarga allergiya bo'lib qolish mumkin. Bir tekshirib, bola haqiqatan qon kasalligi yo'qmi? Bola kesish kerakmi, yo'qmi? Bir ko'rib, haqiqatan bola sog'lom bo'lsa, undan keyin kesib beramiz. Keyin biz ota-onalarga qilgan qilishimiz kerak bo'lgan murojaat. Agar o'g'li bor, ota-onalarga murojaatimiz, o'g'il bola tug'ilgandan shu galovkasini ozgina qiynamasdan ochib qo'yish kerak. Chunki o'sha galovka yalang'ichlansa, kesish ham oson bo'ladi, kesishdan keyin bitish ham oson bo'ladi. Shunaqa. Hozir kunda necha pul turadi sunnat qilish? 10 ming atrofida plus minus endi o'sha normal hozir kunda 100 dollar hozir kunda. Bu normal. Bizda ham xirurgiyski, ham o'sha lazer, ham azob tushuntiriladi va ham uslublar bizda bor. Bemalol. Tushunarli. Aka, rahmat. Aylaqay, kelinglar. Gap yo'q, hadisga. Xo'p, sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Bu kishi yangi vrachimiz Aziz Alisherovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bizga kelganimizda Arsentalda filolog vrach. Hozir o'zlari hammasini tushuntirib beradi. Aka, filolog degani nima degani? Filolog degani bu yurak qon tomir xirurgiyasi bilan shug'ullanadigan vrach, lekin bu yurak qon tomir xirurgiyasining bir yo'nalishi. Aha. Filologiyada asosan varikoz bilan shug'ullanadi. Varikozmi? Oyoqda chiqib ketadigan tomirlarda. U qanday davolanadi? Birinchi o'chirda filolog kasallikni ko'rib, UZI qilish kerak. Faqat UZI qilgandan keyingina davolash usuli tanlanadi. Uni varikozni operatsiya davolashi davolasa ham bo'ladi, chunki hozir savremenniy metodlar shunga ko'maklashadi. Mana onamda bo'lganda oyoqda bu qanday ko'rinib turardi? Operatsiyadan keyin вообще bo'lmaydimi bu narsa? Qanday bo'ladi? Mana shunga o'zgina. O'zi varikozni paydo bo'lish sababi ter ostidagi venalarning ishdan chiqishi. Ya'ni vena odam oyoqdagi venalar drenajga o'xshab ishlash kerak. Qonni olib, yurak tarafiga berib olish kerak. Oddiy qilib aytganda. O'sha qaysi bir qismida qon tomiri ishdan chiqsa, o'sha qismida qon to'planadi. Shuning uchun vena shishib, odam buni birinchi o'chirda ko'radi. Vena shishadi, lekin bir tarafi borki, vena shishib oyoqdan chiqib turgan bilan u hech qanday odamga seriozli zarar kasallik yo'q bunda. Yo'q, kasallik bor. Prosta odamga xalaqit qilmaydi. Odam yuraveradi. Tushunarli. Yuraveradi, venasi chiqib turgan bo'lsa ham, lekin bu noto'g'ri. Buni qanday olib tashlanadimi? Yo'q, qanday bo'ladi protsessi? Ishlamayotgan vena venani tiklab bo'lmaydi. Shuning uchun xuddi stomatologlar kariyes olib tashlaganday, bu venalar ham olib tashlash kerak, lekin oldingidek kesib, sug'urib, katta qon ketish yo'li bilan emasdan yangi metodlar bilan. Demak, oson yo'llar bilan olib tashlash. Oson yo'llari bor, bu yo'llar operatsiya hisoblanmaydi, manipulyatsiya bo'lib turib. Ko'p ketsa, yarim soat, bir soat vaqt
ketadi i bundan keyin kasal bemor bemorlar o'zining oyog'ida turib ketadi. Ha, o'z keladi, shuni operatsiya bo'ladi, turib ketadi. U uchun bolnitsada yotish kerak emas, qancha qanday perevaskalar qilish kerak emas. Endi bu sohada qaysi bemorlar, masalan, albatta o'sha tomiri ko'ringanlar sizga murojaat qilish kerakmi yoki qaysi holatlarda sizga murojaat qilsa bo'ladi? Ну, енді варикоз бірінші очередьте көрінеді, көпінші-көпінші. Енді хамада ем қатты болып, шишіп отмейді. Вена кімдады, мұнақа сеткачалар, паутинкалар болып, көкарып, қызарып тұрады ояулары. Кімдедір ояулары шиші мүмкін, шишіні сабабы болышы мүмкін. Ояқты өз шиші? Ояқ шиші, ояқты оғырышы. Юргенде, мысал үшін, 100-200 метр юргенде кен, ояқты оғырып қолышы. Bular hammasi tomir kasalliklari bo'lishi. Aslanda bo'lsam, yoshi o'tganlarda bo'lar ekan da. Yo'q. Yo'q. Varikoz o'zi 20% aholida tarqalgan, har 5-chi odamda varikoz bor. В той или иной степени. Kimdadir ko'proq, kimdadir kamroq, lekin bu bor narsa. Demak, sizni men tushunishimcha mutaxassisligingiz qon tomir sistemasi. Qon tomir sistemasi. Aha, mana yana gaplar bor-ku, mana yurakka stent qo'ydi. Mana shu masalalarda ham sizga murojaat qilinadi. Har qanday muolajan qilish oldin, davolanish oldin avval ko'rinish kerak. Agar shu yurak, hattoki yurakda ham problema bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsa bo'ladi. Har qanday biz qayerga murojaat etish kerakligini to'g'ri yo'l. Naprat qilasiz-da baribir, to'g'rimi? Mana endi bu holatlar qarindoshlarda o'rtasida bo'lgan misol, shu yurakka, shu qonga, tomirga qayerdadir stent qo'yilgan. Bu hozirgi kunda O'zbekistonda arzonmi yo Rossiyada arzonmi stent qo'yish? Hozirgi bu operatsiyalarda stentlar hammasi narxi praktikki bir xil. Bir xil. O'zbekistonda ham Rossiyada ham. Bir xil. Bir xil. Endi bemor o'zi tanlash kerak qayerda operatsiya qilishdi. Siz nima deb tavsiya bergan bo'lardingiz? Misol uchun agar xuddi shartgan stentlarni oyoqqa ham qo'ysa bo'ladi. Oyoqda problemasi bo'lib, saxrin diabet bo'lgan kasallarga ham qo'yiladi, misol uchunda. Agar shuni hisobga oladigan bo'lsak, yurakka stent qo'yishni hamma biladi. Rossiyada ham, O'zbekistonda ham bemalol hech qanday aslajeniyasiz bo'ladigan operatsiya. Endi agar ja murakkabroq bo'lsa, misol uchun oyoqqa qo'yiladigan bo'lsa, bo'yli kichkina stentlar endi hozircha Rossiyada qilgan ma'qulroq. Keyin ko'pchiliklarda, masalan, men o'zim ko'rganman, что nevrologga borishadi, это nevrologik kasallik, ya'ni nervlar hammasi joyida, bel ham og'rishmaydi, lekin oyoqning pastki qismi постоянно og'riq bor. Hozir ham shu ikkita bemorim bor, kreslada lechit qilayotgan paytda oyog'im og'riydi dedi. A nevrologga borganmisiz? Men nevrologga borganman, hammasi yaxshi, nevrologik muammo yo'q, shamollashim yo'q. Oyog'ida varikoz ham yo'q, lekin oyoqdagi og'riqlar oqshom yotganimda dedi, qum olib qo'yganman dedi. Bir xalta qum oyog'imning ustiga qo'yaman, og'riq kamayadi dedi. Shu bilan uxlayman dedi. Bu qanday shunaqa kasallik? Oyoq og'rishini endi uni farqlash kerak bo'ladi. Qon tomir ham sabab bo'lishi mumkin oyoq og'rishiga. Misol uchun odam sigaret chekib, chekkandan keyin ateroskleroz bo'ladi. Ateroskleroz arteriya nijniy konechnosti bu sigaret chekkandan keyin qon tomir oyoqqa keladigan tomirlar bitib qoladi. Bleshkalar bilan qon kelmay qoladi. Shunga keyin oyoq og'riydi. Demak, uni ham uzi qilib ko'rib, uni uzi qilish kerak, uzida hammasi ko'rinadi. Demak, mana shu uzi apparat hamma narsani ko'radi. Uzi apparatda bu apparat o'zi ko'rmaydi, vrach ko'radi. Datchikda любой tomirni ko'rsak bo'ladi. Ha, demak, ko'rinib tushunarli. Shu birinchi diagnostikaga to'liq yetadi. Qanaqa holatlarda sizga murojaat qilish kerakda? Mana masalan, ko'pchilik aytadi, mana oyoq og'riydi deyapsiz, yo yurak. Qanaqa holatda bu imina sizni yo'nalishingiz? Mening yo'nalishim oyoqda og'riqlari, oyoq og'riganda, oyoqlar shishganda, yurishga qiynalganda, oyoqda qon tomirlari chiqib turgan payti, har xil ko'karish, qizarishlar paydo bo'lganda murojaat qilsa yordam beramiz. Demak, yechimi bor. Do'stlar, mana bemalol murojaat qilasiz. Juda ham kuchaygan. Juda ham ko'pchilik ayollar daje endi yozda yubka deymizki, ko'pchilik ayollar shuna kiya olmaydi, chunki oyoqlari juda ham ishib ketgan. Endi varikozdan. Yoshimizda hozir biz ko'rmaganmiz ular sizlarda. Bu klinikalarda juda ham ko'p hozir shunaqa kasalliklar vobshe ko'paygan. Qarang, varikoz chiqib, mana shu tomirlar xunuk holatiga kelgan paytda operatsiya qilgandan keyin bu holatlar bo'lmaydi-da. O'sha qilinadigan muolajalar ikkita nimasi bor. Yo'nalishi. Ikkita napravleniyasi bor. Bir tarafi sog'lik, ikkinchisi go'zallik. Ikkalasini birga vizitsiya qilinadi. Ha, ham sog'lik, ham go'zallik. Ha, vizitsiya. Albatta, ayol ham birinchi o'chirda go'zal bo'lish kerak, sog' bo'lish kerak.
Çünkü kasarlarımız aslında ayol kişi. Erkek kişiler hem keladi juda kam. Aslında ayollarda da. Aslında ayollar yok. Tushunarli. Do'stlar, agar varikoz masalasida ayol og'rig' yoki bir akamiz aytib o'tgan kasalliklar masalasida bemalol qayerga murojaat qilishda bilasizlar. Pastda telefon raqamlarini ko'rsatib qo'yganmiz. Aka sizga katta rahmat ajratilgan vaqt uchun. Rahmat. Sog' bo'ling. Vrachimiz ginekolog vrach. Ginekolog. Ginekolog. Здравствуйте, Яна Петровна. Здравствуйте. Вот хотел вас спросить, часто вот каким вопросом вам обращается и языковой барьер есть. Вот как вы решите этот момент? Ну, языковой барьер, естественно, есть. Ага. Вот, но я уже стараюсь изучать узбекский язык. Серьезно? Да, я уже какие-то слова запоминаю. Угу. Вот, когда говорю фразу на узбекском языке, мне девушки отвечают тоже на своем языке, но я, к сожалению, понять не могу, поэтому ага. вызываю переводчика. А переводчик ну, есть? Ну, который... да, помогают, конечно, девочки переводят. Вот, и мы уже друг друга понимаем. Ага. Таким образом. А часто какими этот заболевания ну, как бы обращается? Ну, всякие разные заболевания гинекологические. И гинекология, эндокринология, и воспалительные заболевания. Там очень часто обращаются, кто не может забеременеть. Угу. Просто беременные приходят за помощью. На учет ставим беременных. Угу. По поводу контрацепции ставим спиральки внутриматочные, снимаем их. Вот, потом лечим эрозию шейки матки и такими методами консервативными и оперативными. То есть у нас есть лазер-аппарат в клинике, есть радиоволновой аппарат, берем биопсию шейки матки. Перед этим делаем кольпоскопию, специальный аппарат, у нас вот кольпоскоп имеется в наличии, кольпоскоп такой аппарат, да? Ага. Смотрим шейку матки, диагностируем заболевания и проводим лечение, вот. Ну, множественные гинекологические заболевания, кроме онкологических, естественно. Если онкология, то уже отправляем к онкологам. Направление вы сами даете, вот туда надо идти, туда, да? Направление чтобы... даем, да. Даже я вот иногда стараюсь позвонить, договориться, как-то вот куда-то определить девушку, если в этом есть необходимость. Просто, ну, стараемся как можем помочь. Спасибо. Do'stlar, o'zingizlar eshitinglar, masalan, Yana Petrovnaga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Agar rus tilini tushunmasanglar, bu yerda perevodchiklar bor, o'zlari kelasizlar, bemalol mutaxassis. A vy skolko let etim zanimayetesh? Zanimayus. Ну, гинекология. В 1995 году я закончила медицинский институт. Вот. Потом год интернатуру проходила, 2 года клиническая ординатура. Была и с 1998 года занимаюсь, работаю гинекологом. Значит, очень давно. Очень давно, да. Özüyle eşitdiler, mutaxassis juda ham, demak, ishonchli, bemalol murojaat qilasizlar, o'zingizlarni 2-chi yarim yillarda ayollarni bemalol ishonib yuborishingiz mumkin. Specialist na высшем уровне. Спасибо вам, Яна Петровна. Спасибо большое тоже. Ассаламу алейкум. Пластический хирург. Bu yangi направление, да? Пластик хирургия, дегенде, чундринг. Пластик хирургия, асосан, икиге бөлінеді. Эстетическая хирургия, уже... yoshartirish muolajalari xirurgik uslubda i rekonstruktivni bo'ynagi nuqsonlarni, chandiqlarni ustranit qiladi, yo'qotadi. Ha, demak, shramlarni. Shramlarni, da, rupsi. Aha. Вот. Ну, asosan bizda qiladigan ish estetiski, то есть blefaroplastika, o'sha qovoqlarni olish. Qovoqlarni olish degani mana hozir mana bu qovoqlarni kesib olib tashlanadi-da. Ну, kesib olib tashlanish endi u qanday aytsam bo'ladi. U degani yuzaki tushuncha. Bu yerda jirovoy paket deyiladi. O'sha paketni nima qilib olib, soatvesni ortiqcha kojani ham shunga talaban mos qilib olinadi. Bu nima uchun qilinadi? Aslida ko'z kattaroq bo'lish uchun chiroyli. Har xil holatlar bo'ladi. Asosan o'sha chiroy uchun estetikki. Hozir ayollarimiz ko'pincha talab kuchayib bormoqda. O'sha qovoqlarni, yuqori qovoqni pastki qovoqni olish, o'rta yuz sohani podtyajkasi deydi yoki tortish, yuzni tortish, yoshartirish i второй подбородок deydi, ikkinchi bo'yin, ну, складка hosil bo'ladi. Bu yerda, bu yerda.
Bunu qanday usulda olib tashlanadi? Menga shuni tushuntirib bersangiz. Platizma plastika deyiladi, xirurgik usul. Har xil metodlar bor, juda ham ko'p. Endi shuni hammasini tushuntirsa ko'p vaqt ketadi. Fikratsi qisqacha tushuntirib aytsak, o'sha dostup qilinadi. O'sha yerdagi mishsa platizma deyiladi, yo'q qatlamlarni olinadi, o'sha mishsani ham birga ortiqchasini tikib birga maqib ikkinchi podvorga oladi. Demak, bu prosta kesib, tortib tikib qo'ymaydi-da, oddiy qilib aytganda. Kichkina do'stcha, bir xillar ko'p qo'rqishadi, shu katta do'sti bo'ladi, chamni qola yo'q. Bu maloinvazivni desa ham bo'ladi-yu, no baribir ham как бы yaxshi metodlardan biri o'sha platizma plastika. Tushunarli. Yanachi? Yog'lar, отложение жиров deyiladi yoki ortiqcha yo'qlarni ustranit qilish yoki yo'qotish. Masalan, manda. Da, ortiqcha yog'larni yo'qotish, liposaksiya yoki lipofilling deyiladi. O'sha Buni qanday olinadi mana masalan? Специальный инструментлар бор, аспирация yo'li bilan, то есть специальный растворлар бор, махсус, раствор кляка deyiladi, og'rib qoldirib, ну, tarkibida ko'p nimalar bor, махсус lekarstvolar bor. Shu аспирация yo'li bilan, то есть сорып olish yo'li bilan, uzun kanyulalar bilan o'sha yoq qatlamlarni ustranit qiladi. U shiram bilan bo'lmaydimi? Yo'q, dostup juda ham mini invazivni, даже сантиметр ham bo'lmaydi dostuplar. Shiramlar umuman bilinmaydi. Bilinmaydi. Chiroyli, ha, qomatlari chiroyli bo'lib chiqib ketadi. Yaqindagi man kachok ko'rsanglar. Da. Bilib yaxshi. Yo, kosmetologlar yana qilishadi, qovoqni olmasdan qilishadi. Da, есть, да, есть методлар бор. Энди косметологический мен бронажды түшүнтүрө алмайм, алохыда соха, конечно. Да, көп келади, ошо аяллар ошо ниткалар жолу менен, то есть ошо iplar, spetsial iplar bilan tortiladi. U ham bor metod, no все равно в дальнейшем blefaroplastika, ya'ni qovoqni olish xirurgik amaliyotiga уже keladi, talab nima qiladi. Demak, ular ham vaqtinchalikda, to'g'rimi? Ya bir umrlik. Da, vaqtinchalik desa ham bo'ladi, da. Ular ham vaqtinchalik. Abdulla, osложнениясы qanday bo'ladi yoki Osложнениелер, ko'p osложнения, lekin eng muhimlaridan biri o'sha retsidivlar bo'lishi. Keyin o'sha boynagi qo'yilgan nitkani yallig'lanish, ya'ni ligamentni svish deyish mumkin. Bu oxirgi holatlari bu, в крайнем случае deyiladi. O'sha holatlarda воспаление berib, bu yerda keyinchalik пластический хирург emas, ekstrem порядок, то есть гнойный хирург yoki boshqa mutaxassislar qo'shiladi. Bu qanaqa vaziyatda men tushunmadim. Noto'g'ri manipulyatsiya. A, iplar bilan qaysidir joylarda qilganlarda aytasizlar-da. Spetsialni есть нитки, которые как бы натягивает. Косметологлар шуны. А, shunaqa qilishadi, bu noto'g'ri deyapsiz-da, to'g'rimi? Yo'q, men noto'g'ri deytganim yo'q. Kosmetologlar ham qilishadi, effektlari ham bor. Lekin baribir orada bu sastarani, ну, ip qo'yilsa bu baribir organizm qabul qilmaydi-da buni. Yo'q. İplerde her hılı bor, organizm kabul kılıydıganı, Rusça kıba etkene rasasuş, ne rasasuş, nitki. Вот, ularda hem her hılı turları bor, скорее всего, işe sorulaydıgan ipler koyuladı bu yerde. Uşa sorulaydıgan ipler, соответственно, organizmde koladı. Çünarlı. Peki, en bu... Sorul kita ateşine. Lablab lan, maklaslı. Lablar, ayol kişilerde de, yaxşı görüşadı, her hılı. Inyeksiya, gialuronik kislotalar qildirib, shu lablarni ishirtirish muolajalari. Hozir metodlar ko'p unda ham. Plastik xirurgiya bo'yicha Bullhorn operatsiya bor. Unda o'sha labni xirurgik yo'l bilan obyomni kattalashtirish. Bu как бы dalish qoladi shu bilan. Botoks, точнее, gialuronka har safar qilinganda muolaja talab qilsa, bu Bullhorn bir marta qilinadi, tamam. Bir marta qilinadi, shu. Ama shu botekslar nima hozirgi kunda mana shu botekslar u boshqa narsa-da? Kosmetologiya, da. Ha, kosmetologiya. Da, там специально как бы лекарствалар u boshqa vaziyatlarda qilinadi, masalan, gipergidrozda, kosmetologiki nerv impulslarini falajlash, ну, ko'p sohalarda ishlatiladi boteks, там. Nazvaniyalari ham, nomlari ham juda ham ko'p. Tushunarli. Demak, yuzga oid ko'p ishlarni qilasiz. Yuz, tana, boshqa sohalarda. Burundachi? Burunda faqat shu burun juda ham nozik narsa. Burunga hali nima qilish ertaroq deb hisoblayman, chunki burunda boshda
lorvrachlikka o'qiydi ordinaturaga. Dalsha o'zi mutaxassisligini plastik xirurgiya, lorvrachlar ham qiladi asosan, men plastik xirurglar ham qiladi, lekin ikkita mutaxassis, lorvrach va plastik xirurg bo'lgan vrachlar asosan yaxshi tushunib qiladi. Uni juda hali burunni qilmaysiz. Buni bo'lsa, qovoq, lab, podbarodok, jir ortiqcha Şunarlı. Bu kişi litop, plastik xirurg. Aha. Травматолог, ортопед, да, birinci soha bo'yicha травматолог, ортопед. Ekstrem holatlar, ya'ni neatlojni holatlar bo'lsa, suyak sinishi, yaralar, har xil. Ortopedik muolajalar, yassoyoqlik, farq yo'q. Травматологик, ортопедик sohada ham mutaxassis sizga murojaat qilsa bo'ladi. Xudo xolasi. Tushunarli. Do'stlar, o'ylaymanki, hamma savollarga javob topdinglar. Agar qanaqangdir savolni bera olmagan bo'lsak, kommentariyaga yozinglar. Qo'ldan kelguncha kommentariyada javob berishga harakat qilamiz. Ko'p vaziyatlarda qanaqa holatlarda sizga murojaat qilishadi odamlar? Hozir ko'p vaziyatlarda endi o'zimizda musofir hamyurtlarimiz ko'pincha qovoq olish bo'yicha nima qilinadi? Blefaroplastika, kruговая, там yuz sohasini tortish yosh artirish muolajalari va podbarodoklar, второй подбородоклар nima qiladi? Xudo xolasa shurobaga ikkovimiz kelamiz, men podbarodok to'ldiraman, shundagi qovoq to'ldiraman. Ha, gap yo'q. Rahmat. Tanishganimdan xursandman. Sizga omad. Sog' bo'ling. Men balki ishim tushadi sizga. Bo'ldi, gap yo'q. Kelaman. Xudo xolasa. Shunaqa. Gap yo'q.